Bir günü Ebu Bekir radiyallahu anhu yolda kitletirken iki de bana bir yangını telaşıp uçuşa gelmiş. Ebu Bekir varıp yangını kolları yoktiler de şaşmayınlar balları, uğruşmayınlar. Mesela ki bu yangını bölüp verime dediler de yangını çakıp karasa İçinde hiç nasıl yokmuş. Bomboş imiş. Ebu Bekir radıyallahu anhu kulüp hani gördüydü ama şu içinde hiç nasıl yok yangını talaşıp uğraşıyorlar. Ha bu dünya özü içi boş yangak. Bunu talaşıp tartışışka harcat yok. Faydası yok azizler. Salam aziz muhlisler. Hazır ben sizlerge bir kızgarlı vakıya aydı bermakçımın. Demek 12 aprilde Blaslar Kosmonavtika kuni Yuri Gagarin kosmoske uçup ketgen paytida butun kosmosda aylanıp yürgen paytida Habibi qo'shig'ini juda miriqib eshitgan ekan. Habibi qo'shig'ini bilasizlar Botir Zokirov ijro etgan. Ey veseliy skachi moy verni kun, ey daganyu Habibi daganyu degan qo'shig'ini eshitib, albatta kosmosda maza qilgan. Keyin kosmosdan yerga tushgandan keyin Sovet hukumatı Botir Zokirovdan so'ragan. Qaysi dunyoni chetiga bormoqchisan, mehmon bo'lmoqchisan, yuri deganda albatta Toshkent deb aytgan ekan. Nimaga Toshkent deb qiziqib so'rashganda shu Toshkentda Botir Zokirov degan qo'shiqchi bor ekan. Shuni qo'shig'ini maza qilib eshitdim bo'smisda. Shu didor g'animat, shu bir nasib qilsa shu odam bilan ko'rishmoqchiman deganda uni Toshkentga yuborishgan. Toshkentda kelib o'sha Botir Zokirov uyiga tirim-tirim qilib shundoq eshikni ochsalar Yuri Gagarin turibdi. Ye Yura deb juda xursand bo'lganlar. Keyin dadamga telefon qilganlar. Dadam tez yetib kelganlar, qarasalar botirma qilib oshla qilib juda chiroyli mehmon qilib o'tirishgan ekan. Keyin Yuri Gagarin aytgan ekan, Botir uzr, shu shoshilib kelib hech narsa olib kelmadim, quruq keldim, shuning uchun bitta sidqi dildan senga narsa hadya qilmoqchiman deb shunda qo'lidan slavami, raketami degan soat, tilla soatlar bo'lardi endi u paytlarda, endi buni dadalarimiz biladi, shunaqa soatni hadya qilgan. Shu sovg'atni Botir Zokirov odamga hadya qilib bergan ekanlar. Afsuski bu sovg'at hozir yo'q, uni o'g'irlab ketishgan. Lekin bu haqiqatdan bo'lgan voqea. Kosmonavtika kuni bilan tabriklayman. Assalomu alaykum azizlar, xayrli kun, xayrli tong barcha-barchaga, yaxshi kayfiyat. Do'stlar, kecha internet tarmoqlarida va messenger kanallarda tarqalgan dezinformatsiya, ya'ni yolg'on ma'lumot to'g'risida ozgina izoh berib o'tmoqchi edim. Biz sayyod.com saytidagi Sardor Komilov darcha loyihasida qatnashgandik, Alisher Akbarxo'ja va men va bu intervyu juda ham bir yaxshi kayfiyatda o'tdi va bu materialdan, intervyudan hayp ortidan yugurish maqsadida bo'lgan boshqa novostnoy portal yoki profil yoki messenger kanallar o'z niyatida foydalandi. Aytib o'tmoqchimizki, o'sha kontekstdan so'zlarni yulib yoki o'sha matnni o'zini berib, sarlavhasini shu so'zlardan yulib qo'yish va o'quvchini, obunachini, tomoshabinni noto'g'ri xayollarga borishiga sabab bo'ldi.
biz haqiqatan ham Turkiyadamiz, İstanbuldamiz. Xabaringiz bor, Jaloliddin Manguberdi loyihasida qatnash uchun kelganmiz. Bir necha oy bo'ldi va rejamizni hech qanday mart yo aprel oylarida O'zbekistonga qaytish rejamizda ham yo'q edi. Hozirgi paytda syomka jarayonlar pauzada bo'lib turibdi, chunki karantin sabab butun dunyoda ham shunday. Asosiy sohalar o'z funksiyasini olib boryapti, ya'ni oziq-ovqat, farmatsevtika, o'sha dori-darmon deysizmi va boshqa sohalar va aytib o'tish kerak, rejada umuman yo'q edi qaytish. Hech kim qolib ketgani yo'q. Hammamiz yaxshi kayfiyatda, Xudoga shukr, aynan shunday berilgan imkoniyatdan Allohni shukrlarga shukr qilib, bunday sinovlarga chidab sabr qilib yuribmiz. Karantinda juda ham ko'p yurtdoshlarimiz singari va musofirda bo'lgan yurtdoshlarimiz singari va butun dunyo singari karantindamiz sizlar. Shu karantinda mana kitoblar o'qib, filmlar ko'rib, iloji boricha boshqa payt ulgura olmagan ishlarni bajarib yaxshi kayfiyatda alhamdulillah yuribmiz. Quyoshlar charaqlab turibdi. Shuning uchun iltimos qilib qolamiz, shunday navasnoy axborot beradigan, xabar beradigan profillardan, kanallardan iltimos qilib qolamizki, o'quvchini noto'g'ri yo'nalishga ketib qolishiga sababchi bo'lib qolmang. Chunki buni eng asosiysi ma'naviy javobgarligi bor. Do'stlar, yaqinda mana Xudo xolisi Ro'za-i Ramazon, hammamiz shukrona qilib shukrlarni kutyapmiz va albatta O'zbekistonimizdan ham butun dunyodan ham mana shu virus yo'qolishini duo qilib, tilab, yaxshi niyat qilib turamiz va barchamizni hayotimizda hozir shu sinovli kunlar. Karantindan keyin shubhasiz hamma insoniyat, butun insoniyat boshqacha bo'lib chiqadi. Chunki hayoti karantindan oldin va karantindan keyingi holat bo'lib qoladi. Va o'zidagi qadriyatlarini, hayotga bo'lgan fikr mulohazalarini, nazarini menimcha o'zgartiradi va o'zgaryapti bu narsa. Chunki o'zimda ham shunday bo'lyapti. Hozirgi paytda hech qanday bizda bu jamoamizda hech qanday kamukuslik, Xudoga shukr, alhamdulillah yo'q. Faqatgina shu sog'inch, oila sog'inchi, vatan sog'inchi, shu narsa xolos. Barchangizga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Karantinda zerikmang. Bu kunlar ham o'tib ketadi inshaalloh. Sinovli bir davrlar. Shuning uchun go'zal sabr sizga va bizga. Yaxshi kayfiyat do'stlar. Rahmat. Mana shu hammamiz uchun hozir shunday bir davr bo'layaptiki, biz hammamiz shifokorlardan minnatdormiz. Ularning xizmatlari juda ham katta. Ayniqsa men mana shu Jizzax viloyatining yuqumli kasallikda ishlayotgan barcha shifokorlarga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Maqsudaxon, sizga ham o'sha yerdagi barcha shifokorlarga rahmat. Umringlar uzoq bo'lsin, tani joningiz sog' bo'lsin. Respublikamizdagi barcha vrachlarimizga, shifokorlarimizga, biz uchun, tinchligimiz uchun, sog'lig'imiz uchun yelib yugurgan barcha azizlarga, qaroqizlarga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Biz duodamiz, qalban siz bilanmiz. Ilohim tinchlik, xotirjamlik bo'lsin, yaxshi kunlarda diydor ko'rishaylik. Azizlar, go'zal hayot davom etyapti. Ana shunaqangi go'zal hayot davom etishi uchun hozir mana shu karantin vaqtida barchamiz uyda qolaylik. Omon bo'linglar, sog' bo'linglar. Biz san'at ahli siz bilan birgamiz. Assalomu alaykum O'zbekiston ahli. Men bu video murojaatimni juda ham ko'p o'yladim. Maskani yechib qo'yishim mumkin, chunki uydaman. Uyda karantinda. Meni video murojaatim huquqni muhofaza qilish organlariga, vazirlarimizga, raislarimizga, qo'mondonlarimizga,
Masalan men harbiy xizmatda bo'lganman. Agarda shu xalqimiz uchun hozirgi kunda, og'ir kunda, karantinda bizni ozgina bo'lsa-da yordamimiz tegsa juda ham xursand bo'lgan bo'lardim. Agar qo'shimcha kuchlar yetmasa, bizni bemalol ishga jalb qilishinglar mumkin. Masalan men O'zbekiston uchun xizmat qilishga tayyorman. Aziz O'zbekiston xalqi, o'zingizni ehtiyot qiling. Hamma uyda karantinda o'tirsin. Iltimos sizlardan, qo'lingizni vaqtida yuvib, gigiyena qoidalariga rioya qiling. Biz sizni yaxshi ko'ramiz.